Karbalo, shialarning muqaddas ziyoratgohi. Har yili millionlab odamlar tavof qilishadi. Maqbara atrofidagi ko'chalarda nikoh doralari joylashgan. Ularda ruhning eng qorong'u sirlaridan biri yashirin. Biz ayrim ruhoniylar o'z qudratlarini suiiste'mol qilayotganlar haqida eshitdik. Ular mutadib ataladigan vaqtinchalik nikohlardan yosh qizlarni fohishalikka undash yo'lda foydalanishadi. Muta vaqtinchalik nikoh shartnomasi u juda qisqa 1 soat ham bo'lishi mumkin. Ba'zilar buni ijobiy talqin qilishadi, ya'ni erkak va ayol nima qilayotganini yaxshi biladi degan ma'noda. Ammo bu ta'qirlash uchun yaxshigina bahona bo'lishi ham mumkin. Bir yil davom etgan izlanishlarimiz chog'i biz Iroqning ba'zi muqaddas ziyoratgohlari atrofida yashirin kezdik. Agar ishlardan chalg'isangiz, buni bir kunlik qilgan yaxshi. Ammo ehtiyot bo'ling, qizligini olib qo'ymang. U bilan yotishingiz, badaniga tegishingiz, ko'kraklarini ushlashingiz mumkin. Vaqtinchalik nikohlar Iroqda noqonuniy sanaladi. Ammo biz mullalarning nikoh o'qishga hozirliklarini ko'rdik. Ular nikoh o'qigina qolishmaydi, balki shariatni o'zlaricha talqin qilib, yosh qizlar bilan jinsiy aloqa qilishga asos ham topib beradilar. Shariatda bunga to'siq yo'q. Qizga ruxsat bor. Sizga ham ruxsat bor. U bilan livota orqadan jinsiy aloqa qilishingiz mumkin. Nima istasangiz, shuni qiling. Ishonchingiz komilmi? Yosh qiz bo'lsa ham? Ha. 9 yosh va yuqorisi. Hech qanday muammo yo'q. Agar unga og'riq bersa-chi? Og'riqqa chidash chidamaslik siz bilan uning o'rtasidagi masala. O'zimiz olgan tasvirni shariat bo'yicha mutaxassis va sobiq yuqori martabali ruhoniy G'ayz Samimiyga ko'rsatdik. Bu odamning aytayotgani jinoyat va u jazoga tortilishi kerak. G'ayzning aytishicha u shuning uchun ham ruhoniylarni tanqid qiladi. Men bu qoidalar jirkanch va shafqatsiz ekanligini anglab yetdim. Bu xudodan emas, yoki o'zini odam sanaydigan biron zot bunday deyish mumkin emas. Surishtiruvimiz davomida biz pul evaziga qiz bolalar bilan jinsiy aloqa taklif qiladigan mullalar haqida dalillar to'pladik. Bor yo'g'i 700 dollarga ham qiz bola topish mumkin ekan. Rasul 16 yosh, ammo hozirning o'zida u qancha erkak bilan jinsiy yaqinlik qilganini eslolmaydi. Ota-onasidan ajralgan qizaloq o'zi va singlisi uchun non topish ilinjida 13 yoshida bir mullaning qo'liga tushgan. Menga o'xshagan qizlar ko'p. Bu juda keng tarqalgan. Qiz bola bu ko'chaga kirdimi, tamom deyavering. Birinchi kundayoq uning hayoti barbod bo'ladi. Uning kelajagi yo'q. Tugadi. Mana bu mulla vaqtinchalik nikoh o'qiganini rad qildi. Bunisidan esa javob olmadik. Har ikkalasi ham ulug' Oyatulloh Seistoniyning shogirdlari ekanlarini aytishdi. Seistoniy shia musulmonlarining eng yuqori ruhoniylaridan biri. Biz surishtiruv natijalarini uning idorasiga taqdim qildik va mana bu javobni oldik. Agar bu kabi amaliyot sizlar aytayotgan bir ko'rinishda davom etayotgan bo'lsa, biz buni mutlaq qoralaymiz. Vaqtinchalik nikohlar ayollar sha'ni va qadr-qimmatini pastga uradigan shaklda jinsiy yaqinlik vositasiga aylantirilishiga izin berilmaydi. Uzoq yillik urushlar millionlab ayollar va qizlarni himoyasiz hamda nochor ahvolda qoldirgan. Shia ruhoniylari jazosiz o'z faoliyatlarini davom ettirisharkan, ular Iroqdagi yashirin jinsiy aloqa savdosi qurbonlari bo'lishda davom etaverishadi.